Yoqimsiz badbo'y hid spermangizda paydo bo'lishi bu piospermiya deyiladi. Ya'ni spermangizni tarkibida leykositlar juda ham ko'payadi. Bu qaysi holatda uchraydi? Vaspaleniya, yallig'lanishlar ko'payganda, infeksiya, ya'ni bakteriya, viruslar organizmga tushganda leykositlar ko'tariladi. Piospermiya ikkita gruppaga bo'linadi: fiziologический va patologический. Fiziologический qachonki siz ko'proq piyoz, chesnok, antibiotiklar har xil yoki vitaminlar iste'mol qilgan vaqtingizda ana shunaqa badbo'y hid ham paydo bo'lishi mumkin. Patologический holatida bu ya'ni sizda xronический prostatit yoki prostatit yallig'lanishi bo'lishi mumkin yoki arxit, arxiepidemit, tuxumdonlarning shishishi, vaspaleniya bo'lishi, yallig'lanishi yoki tuxumdonlaringizning tomirlari shishishi mumkin. O'sha holatlarda ham bo'ladi. Gonoreya, xlamidiya, uroplazma o'tkazgan bo'lsalaring, ya'ni bu infeksiyalar jinsiy aloqa bilan o'tadigan infeksiyalar bu holatlarda ham uchraydi. Ya'ni travma siydik yo'llarida ham bo'lsa, o'sha holatlarda ham piospermiya bo'lishi mumkin. Kommentariyaga kirib analiz deb yozsalaring, qaysi analiz topshirishlarini men sizlarga yozib tashlab qo'yaman. Rahmat, sog' bo'linglar.